Şu yüzden bana çıkar var şu vattı, haydaş vattı. Ben bu arada gencayım yok. Hayatım bu mey, durmuşum bu mey. Kayıtıp geldim, bitki. Hazır, emekilerim. Ben gencal kılıp, uyuyu boşalt bir yer, biz de yaşayayımız dedi. Amakis kelib to'polon qilib darvozalarni sindir buzib kiramiz deyishganiga shuna to'g'rilab berdi mana suvarkala qilib kirmaydi ham qilib o'chana amakisning o'g'illari ayollarga oyoli tepib anaqa qotdi tepinib tashlashyapti qo'ylar endi shu eshitmayapti uchiz qo'yli militsiya ajratdi hozir uydan chiqarishyapti mani deyaptilar o'sha bo'yicha ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi sizlar bilan ikkinchi tarafni o'rgangan sizlarga telefon qilaman ha sizni huquqingiz просто gapim bor deb Yedi kona uy yetmedi mi hastalığı yok ki? Assalomu alaykum. Men Jalilova Zahra Shukurlayevna. 1995 yil tug'ilganman. Xo'p, nima muammo bo'ldi? Hozir Zangiota tumani. Chinor Ko'ksaroy QFY, Chinor 68-uyda yashab kelaman. Shu uyda amakim Mirhomad 6 sotuvga dokument qilib olib Hokim qarori bilan 461-chi qaror bilan noqonuniy qilib dokument qilib olib, shu uydan mana chiqarib yuborishyapti, haydashyapti. Men boradigan joyim yo'q. Boshida nima bo'lgan o'zi bu yerda? Kim yashardi oldin? Amakingiz yashaganmi oldin yo'qmi? Amakim bu yerda 3 oy, 3 oycha yashashgan. Qachon? 2015 yil yoz oylarida o'g'illarini shu yerda uylantirganlar. Orada 2015 yil men turmush qurdim, 3 oy yashadim. Keyin 2018 yil adamlar olamdan o'tib qoldilar. Turmushga chiqib siz ketdingizmi uydan? Bu uydan ketdingiz. Ha, 3 oy. Ketib, hayotim bo'lmay, turmushim bo'lmay qaytib keldim betga. Adam unda hayot edilar. 2018 yil olamdan o'tib qoldilar adamlar. Keyin 2019 yil amakim o'sha hokim qarori bilan 461-chi qaror bilan bu uy joylarga egalik huquqini olib. Keyin orada onam uni azgina quloqlariga eshitilgandek bo'lib, unga chiqayotgan qarorni to'xtattirdilar. Uni Toshkent tumanidagi sudlar ham, kadastrlar ham hammasini xabari bor. Keyin ular tilxat yozib berdilar. Mana shu 6 Mirham tamaqim, 6 sotuvni nomimga o'tkazib olganimdan keyin 3 sotuvini kinayimlarga rasmiylashtirib beraman degan tilxati bor. Onam rahmatli 2020 yil o'tib qoldilar. O'shandan keyin hozir amakilarim menga janjal qilib uyni bo'shatib ber, biz yashaymiz deb har xil do'q bo'psalar bilan kelib. O'sha nomiga o'tkazib bo'lgan. O'sha o'tkazib bo'lishgan ular. Birinchi sotimizda bizani qarindoshligi, anaqamiz yo'ligi uchun ularni hamma dokumenti qo'lida bo'lib, dokument bo'lgani uchun ularga o'sha dokumentda kuchida qolishligini inobatga oldi. Keyin ular meni uydan chiqarish uchun fuqarolik sudiga berishdi. Fuqarolik sudi bu qiz ota-onasining uyi ekan, boradigan joyi yo'qligini inobatga olib turib, mana shu uydan foydalanishimga qaror chiqarib berishdi. Ular u sudni qaroridan norozi bo'lib turib, fuqarolik sudini apellyatsiyasiga berishdi. U apellyatsiya ham shu uydan foydalanishga menga o'sha sudni qarorini o'z kuchida qoldirdi. Hozirgi kunda shu uyda yashab kelaman o'zim, boradigan joyim yo'q. Hozir anaqada ham naroqda ham eshik bormi? Ha, yo'da kichkina eshik bor. Devor bo'lingan. Devor bo'lingan, adam rahmatli o'shadan kirib chiqasan deganlar bo'ldi deb qizimga, qizim navaralarimga qoldiraman bu uyni. O'sha senga keyin oxiri aka-uka mana shunaqa urushib qolishganda bir sutuvni beraman, mana shundan kirib chiq, o'zing eshik ochib olasan, xolasang uyingni ko'chirib olib ket, xolasang bizib olib ket. Men senga beradigan joyim yo'q. Kelinlar qaramadi-da, onamga men uzatilganimdan keyin kelinlar tushdi. Men keyin mani xotinimni, ayolimni hurmat qilmaydigan odam bu yerda yashamaydi. Bor, bolalaringni ham kelinlaringni olib chiqib ket. Kerak bo'lsa men qurgan uyini ham olib chiqib ko'tarib ket. Adam rahmatli masjidda hammaligini haydab, sinilarni urib, nima qilishim kerak, shunchalik yaxshilik qilib, onam rahmatli aytdilar-da ularga, ukizda 3 ta o'g'li bor, vatani yo'q, biz ham 10 yil deganda erishdik, uy joyi qiyinchiligini ko'rdik, adasi keling savob bo'ladi, bizda qiz bitta, navaralarimizga mana shu tarafi yetadi, o'sha bir sotugini beraylik, ularga vatan qilib, anaqa qilsin, o'g'illarini uylantirib, qizimizdan uzatib yuborsak, bitta kelinlar bizaga qarasa degan yaxshi niyatlarda qilishuvdi-da, shunaqa qilishmadi ular.
Hamakimni kelinlari hurmatsizlik qilganlar uchun beshik to'yida hammani oldida kelinni ham hammani haydab turib, bolalaring uyimni bo'shatib qo'ylaring, sizlarga beradigan uyim yo'q deb adam rahmatli o'sha payt haydab yubordilar ularni. Shundan keyin kelib yashashmaydi, ular 3 oy shu yerda yashashgan. Shundan keyin odamlar olamdan o'tib qoldilar. 2019-yil o'sha. O'tib qolganlardan keyin hammasi boshlandi. Ha, o'sha janjallar keyin boshlandi. Ungacha janjallar yo'q edi. 2019-yil o'sha hokim qarori bilan noqonuniy qilib, mahalla raisi Rustam aka bilan dokument qilib, hokim qaroriga asosan dokument qilib olib, 2020-yil onam uni orasida bilib qoldilar, bularga old sotuvga egalik huquqi chiqayotganini bilib turib, tegishli organlarga murojaat qildilar, ularni xabar bo'ldi, ular kadastrlarni to'xtatishdi. Keyin o'sha to'xtatib turib, mahalla raisiga chaqirishdi, mahalla raisini ham kelishtir bu anaqayna deb, keyin o'shani orasida tilxat yozib berdilar. Amakim, mana shu 6 xud sotu nomimga o'tgandan keyin teng yarmini kenayimga o'tkazib beraman deb tilxat yozib berdilar. Keyin kadastr o'sha ochib yubordi, ana zapret qiluvdi, uni ochib olib, keyin egalik huquqi ularga chiqdi, amakimlarga chiqib turib. Orada vaqt ular cho'zib yurishdi. Onamlar birinchi guruh nogiron edilar, gemodializga tushardilar, har 3 kunda bora olib kelardim. Qo'lini yarmi o'tganmi, o'pshi o'tgan? Hozir o'pshisi o'tgan amakimlarga. O'sha paytda o'pshi o'tib ketgan. Ha, 2019-yil o'sha 461 qaror bilan shu uyga hujjat qilganlar. O'shaning orasida tilxat yozib berganlar. Keyin 20-yil onamlar olamdan o'tib qoldilar. O'shandan beri har doim kelib, eshigimni menga anaqa qilib, bezovta qilib, uydan chiqib ketishimni so'rab, janjal qilishadi shu kungacha. Keyin hozir men oldingi yildan beri ularni janjallarni qilmay advokat olib, yuqori turuvchi organlarga murojaat qilib, sudlashib kelyapman. Endi bularni farzandli bo'lmaganligi uchun meni xolamlardan olishgan ekan bular. Men uni yaqinda bildim, farzand qilib olishganligini. Shu endi hozir mana akam bolasi emasan, kenayim bolasi emasan, buvimlar borlar 85 ga chiqqan, o'g'limi bolasi emasan, ana u yoqda otam bor, o'sha yerdan uy joy talab qil, mana o'g'lim uyini bo'shatib qo'ygan deb meni tan olishmasdan hozir ko'chaga haydashyapti. O'sha payt shunaqa gaplar bo'lganmi? Bu paytlar bo'lishmagan. Bo'lmagan. Ha, mana ana 3 kunlik chaqaloqimdan mana shu mashkura buvam, mana shu Mirxon amaqalarim, amaqin deb anaqa qilganlar ismini taniganimdan beri, mana shu kenayilarim, ota-onam ham, mana shu otang, onang qilib menga ularni umuman etishmagan. Hozir mana shu Mirali adamni ham urug'larini, ammalarim, amakalarim, buvim deb men bilaman. O'zim ota-onam borligini yaqin-yaqindan bildim ularni. U otamlar ham birinchi guruh nogironligiga kelganlar. Barib ko'rdim. O'sha paytda o'sha uzatilishi uzatma shu uylardan uzatishgan o'zligi adam ham onam rahmatli, buvimgilar, ammalarim shu yerda bo'lishgan. O'sha payt nimaga men begina bo'lsam etishmagan, san beginasan. Bizdan nevaramasdan deyishmagan, uzatib mashdan oshlab berib o'zligi anaqa qilishgan. Endi adam o'tganlardan keyin san meni o'g'limmasan, san meni nevaramasan deb mani tanimasdan shu uyga o'zligi kelib yashab, mani shu uydan chiqarib yuborishmoqchi. Yo'q, nariga darvozadan kirmasdan mashinadan kirish. Yolg'oq bo'ldi. Ha, ular o'sha kadastrda mana shu eshik ko'rsatilgan, mana shu xot uyga kirish kerak. Albatta, yo'q, u yoqqa o'tishga xoli bo'lingan o'sha payt nizob bo'layotgan paytda mahalla raisi kelib, darcha yo'q orada. Orada yo'q, eshikmi? Eshik peshili yo'q. Shuni yopilgan. Ularda nari tarafdan eshigi bor, kichkina eshigi bor. Kadastr qilinayotganda katta eshikka qo'yib olinglar degan, o'sha payt ular hali harakat qilishmadi. Bu uy-joylarni ham adamni g'ayratlari bilan, kuchlari bilan qilingan. Hali o'tganlardan beri bitta g'ish qo'yib, hali bitga kelib ham yashashmadi, hech nima qilishmadi. Kecha nima bo'ldi? Kechagida xodimlar kelishdi, MIP xodimlari kelishdi. O'sha amakilarim men bilan anaqa qilib yurgan amakilarim, bolalari, kelinlari, ammalarim kelishdi, janjal to'polon qilishdi, uyi bo'shatib berishimni so'rab, har xil kuray turmaydigan haqoratli gaplar gapirib turib, janjal qilib ketishdi. Shu bo'shatib bersin, bizani uyimizni bu hech kim emas, bizni bu yerda propiskaga o'tganmiz, uy bizani nomimizda, bu hech kim emas, narsalarini olib bo'shatib, bizani uyi bo'shatib qo'ysin deb janjal to'polon baqir chaqir qilib, eshiklarimni sindirib, buzib, axir tajovuzlar qilib ketishdi. Respublika yuqorida turguvchi organlar shu ish yuzasidan amaliy yordam berishlarini so'rayman. Amakim qo'lida
qonuniy dokumentlar bordir, lekin bu uy-joylar ota-onam, men uyim. Men hozir bu uydan chiqib ketsam, boradigan joyim yo'q. Men uyim bo'lib turib 5-6-si, men uydan bu uydan uy-joy talab qilayotganim, boradigan joyim yo'qligi uchun, chiqaqqa sig'maslikimni bilib turib, men shu uyda qolishimni, men shu uyda foydalanishimni, men shu uy menga qolishligini inobatga olib so'rayman sizlardan. Mani kuchim yetmayapti, ayol kishi boshim bilan nima qilishimni bilmayapman. Boshqa boradigan joyim yo'q. Men ayol kishi deb hech qanaqa gaplarimni inobatga olishmayapti. Shu amakilarim, mani jiyanim deyishgan, lekin taom olishmayapti. Mani haydab chiqarishyapti, har xil gaplar bilan haqoratlab. Bu yerdan chiqarib yuborishmoqchi mani. Agar men boradigan joyim bo'lib turib, bo'lganda men bular bilan joy talashib o'tirmasdim. Shu ota-onam mana deb shu uy-joylarni qurishgan, orzu-havaslarda, qiyinchiliklarda. Men hozir qatki boraman bular chiqarib yuborsa, boradigan joyim yo'q. Agar bular bu uyga kirib yuborsa, mana har xil janjallar bilan bu uydan chiqarib yuborishadi. Ular ko'pchilik, men bitta o'zimman. Ular oilaviy kirib olishyapti ular bu mani uyimga. Siz bu uyga kirishga qarshimasiz. Faqat o'zi ajratib berilgan. Bu 6 sotuvning o'rtasidan hovlidan mahalla raisi o'zlari devor tortib berganlar, o'zligini hududligiga uyligiga kirib, nariyo tarafga 3 xonali bo'lingan uyligi bor, o'sha yerga kirib bemalol yashayversin. Men tarafimni o'zimga yashashga anaqa bersin. Huquq bersin. Xo'p, o'sha tortilgan joyi bu betiga o'tishga siz qarshimasizmi? Narigi betiga o'tishga yo'q, ular bemalol kelib, orqa tarafdan eshikligi bor, orqa tarafdan kelib bemalol yashayversin. Xo'p, okey. Siz kim bo'lasiz bularga? Men pochchasi bo'laman, qaynisidim bo'ladi, Zahro. Pochcha bo'lasiz. Bu uy haqida o'z ma'lumotingiz bor bugun? Bu bosib qopti aniguni. Uy bosib chiqgan, mana ahvoli kelib akalari bilan, qaynog'alarim bilan chiqqanini hashar qildi, yig'ishtirib chiqib berdi. Darvozalari sinayotuvdi. Kelib to'polon qilish kerak ekan. Anakis kelib to'polon qilib darvozalarni sindirib buzib kiramiz deyishgan ekan. Shundan to'g'irlab berdi mana suvarkala qilib, kirmaydigan qilib, ko'chadan buzib kira olmaydigan qilib. Qiz bitta o'zi yashaydi, otasi o'lib ketgan. Men qaynatamni qizlari 20 yil bo'lgan kuyov bo'lganimizga qaynanamni sinlariga berishgan, buni chaqaloqligida Zahroni yuboq qolishgan. Shu yerda qiz bo'lib katta bo'lgan. Bizib mana mahalla kuy hamma biladi, qarindosh urug' hammaligi bilishadi. Endi kechigina mana shunaqa bo'yapti, sutda boshimga tashib tushib qolgan, uy yopib qo'yishyapti dedi. Amaksiga yetsa shuni tushmayotgan ekan, uy olib mana adasi bo'lib bergan ekan hovlini. Yarimi senga, yarimi qizimga qoladi deb. Endi kelishib ekanligi bu ishni amaksi aytgan ekan, dokumentni amaksi nomiga qilib xat-hujjat qilib bergan ekan onasiga, Zahroni onasiga. Uyi aformat qilib nomiga o'tkazib, bu mana tushuncham bo'yicha fermerning nomida bo'lgan ekan, joy hali kadastr bo'lmagan ekan. Adasi o'tib qolganlardan keyin o'sha amaksini nomiga o'tib turib, yarimini bu bitta qiz bo'lgani uchun onasi yarimi sizga, amaksiga yarimi qizimga qoladi deb da'vo olib qo'yishgan ekan. Uni mahalla raislari ham guvohligida qilishgan ekan. Lekin hozir mana dokumentni qilib olishgandan keyin buni ko'chaga haydab chiqarishyapti, uyni bo'shatib bergan deb. Bo'lingan bo'lsa bu xona, bu yerda nechta xona bor bu yerda? 3ta 4ta xona bor. Oshxona, hammom, tualeti bor. Shu 3ta xona, 4ta xona deb kichkina. Bu yerda 3ta xona bor. Bu o'sha amaksiga berilgan uy. Davol olib bo'lib qo'yilgan. Ko'cha va bu yoq ko'chada eshigi bor, kirib chiqadigan bo'ladi. Bular hozir ular kirishiga qarshi emas. Zahro qarshi emas. Bo'lib berilgan, bu endi aytayotdiki, amaksining 3 ta o'g'li bor. Hammasi kelib, ko'pchilik bo'lib, bu qiz bola bo'lganicha talab tashlashyapti. Bitta uyda yasha olmayman men deyapti. O'zi oldindan ham yashamagan, amaksi bu yerda yashamagan, amaksi domda turgan, domi bo'lgan. Bu qizni mana mahalla kuy hamma biladi shu yerda yashaganini. Bu hozir aytayotdi, mana tinch qo'yinglar, qo'li bo'linglar, ana kirib uyinglarda yashayveringlar, mana dokumentimni qilib beringlar. Dokumentni qilib olib, nomligiga hozir bunga o'tkazib berishmayapti dokumentni. Qonuniy to'g'ri, ularga sud
çıkarıp verdi dokümanı amakisinin nomiga. Lekin bu qizga yarimini amakisi va'da qilgan o'zi berish kerak. Yarimini o'tkazib beraman deb. Hozir o'tkazib bermayapti. Tilxatlasan tilxatlar ham bor. Tilxatlar bor. Qizda bor ekan tilxatlar. Amakisi yozib bergan ekan onasiga shu nomingizga o'tkazib beraman deb. Hozir o'tkazib bermayapti nomiga. Buni ko'chaga haydab chiqarishyapti. Bu haqqi boradi hozir boradigan joyi yo'q. Turadigan joyi yo'q. Bitta qiz. Akalari bor. Endi bu oilada katta bo'lgan. U oilada emas. U yoqqa borgani bilan hozir ular kirgizmaydi. Qizam salkam 30 kirib qoldi. Yoshi 30 yosh. Shuncha yil ular bilan yashamagan. Chaqaloqligidan shu otasi, onasi boqqan shularni. Endi baribir ana nima deydi? Tuqqan ona emas, boqqan ona-ku. Ota-onasi shular bo'lgan. To'g'ri familiyasiga olishmagan ekan, uyi dokumenti bo'lmagan ekan qizni. Hozir shunga sarson bo'yapti bu dokumentini o'ziga o'tkazib berishmayapti uyini. Buni butun mahalla ham biladi, qarindoshlar hamma biladi. Qiz shu yerda tug'ilib, shu yerda katta bo'lganini. Ota-onasi shu yerdagi. Familiya qaynatamning familiyasida. Familiyasi boshqa. O'tkazishmagan, chunki ularning propiskasi bo'lmagan deb o'tdi, kadastr bo'lmagani uchun butga qo'ya olmagan. Qiz pasport olgandan keyin propiskaga qaynatamnikiga qo'yishdi. Vremenniy qilib yoqqa qo'yib turishdi propiskaga. Bu yerda oyisi rahmatli Trili paytlarida bu yoqqa qo'ydirib turgan bu yerda kadastrimiz yo'q deganiga bu yoqqa qo'ydirib qo'yishgan. Ha hozir bular amakalari aytishyaptiki, ammalari ko'pchilik bo'lib kelib talashyapti bu qizni otangnikiga borib haq talab qilgan deb. Otasi qattiq haq beradi bunga bolaligida berib yuborgan bo'lsa. Bular boqishgan. Mana haqqi uyi shu yerda, yashaydigan joyi shu yerda, turgan joyi shu yerda. Ota-onasi qanaqa qilib uy beradi bunga? Shuncha yil shu yerda katta bo'lgan bo'lsa, ota-onasi o'lib ketgandan keyin tug'dirgan ota-onasinikiga borish kerak. Yo onasi ham o'lib ketgan, o'zini haqiqiy tug'gan onasi, qaynanam o'lib ketgan. Sharoitlar qanaqa? Bu yerda sharoit yo'q. Yo'q, sharoit yo'q o'tdi. Yashaydigan sharoit yo'q yo'qdi. Bu yerda tura olmaydi. O'zi ham aytibdi, u ham tura olmayman deyapti. Mana o'zining uyi bor. Rostda bu iltimos qilyapti. Ko'pchilikdan qiz bola bilan qiz bola boshi bilan prokuraturaga bordim, shu sudga berdim deyapti. Sudtilar ularga rishini chiqarib berganiga, uy dokumentini ularga qilib berganiga bu qiynalyapti. Hozir buni uydan haydab chiqarishyapti. Kechigunda ham keldi, mana ko'chasida kameralar yozib turibdi. Janjal to'polon militsiyalar eshigini tegdi. Janjal to'polon bo'lganiga isbotlar bor hozir. Bor, mana ayolim ham kelgan, har xil gaplar so'kishyapti, yana kameraga tushgan. Ana jiyanlari buni amakisining o'g'illari ayollarga oyoqni tepib anaqa qilyapti, tepinib tashlashyapti. Qo'ylaringni su eshitmayapti, uchastkaga yo'lib militsiyalar ajratdi. Bizaga sizlar sal og'irroq bo'linglar dedi. Bizani ketkizib yuborishdi. Ko'chani boshiga chiqib turdik biz, aralashmadik mayli. Uyni buzib kiramiz deyishdi, eshiklarni buzishdi, lekin kirisha olmadi, uyni ochmadi. Eshiklarni buzib tashlashgan, mana to'g'irlab berdi, kameralari bor, kameralarga tushib turibdi qilayotgan ishi. Kechigunda ham kelib hashar qilyapmiz, uyda o'tirsa kelib to'polon qilyapti, och. O'ldiraman ochmasang, har xil gaplar gapiryapti, mana shu yerda o'tiribmiz. Uy maniki, qo'limda dokumentim bor. To'g'ri, dokumenti bordir qo'lida. Qilib olgandir dokumentni. Lekin vijdonan olib qarasa, qonuniy uy buniki-yu. Buni adasi qurgan uyi, onasi qurgan. U amakisiga bular yarimini o'g'il bo'lmagani uchun bularda yarimini beryapti. Shu dokument qilib bergani uchun yarimini uchta o'g'lim bor, ola qolganda bergan ekan. Onasi bilan shunaqaga kelishgan ekan. Endi mana hozir uyini olib qo'yishyapti, bu boradigan joyi yo'q. Qatga boray deb shu xalqdan yordam so'rayapti. Mahalla raisiga chiqyapti, unga chiqyapti, bunga chiqyapti, ishi oldiga yurayotgani yo'q. Bu qiz bolaligi uchun hech kim eshitayotgani yo'q bular. Bundan boshqa hozir turar joyi yo'q. Bundan boshqa boradigan turadigan joyi yo'q. Bu adasinikiga borganda ham o'tga sig'maydi, joyi yo'q. O'zi dalada turishadi. Uyi yo'q, ikkita akasi bor, o'ylangan, ularni ham bola chaqasi bor. Yashaydigan joyi yo'q, turadigan joyi yo'q. O'zini uyini shunga hozir mana qaynatam ham iltimos qilyaptilar, aralashib qarayinde o'zini turgan shu bojam bo'lib bergan joyini berishsin o'ziga deb boshqa haq talab qilayotgan edi. Mana 6 sotuv qo'li, 3 sotuvi amakisiga beryapti. Bu talashayotgani yo'q. Olingdi, mana qo'limni tinch bo'lib bering desa, yo'q, hamma qo'lim maniki deb uyni bo'shatasan, chiqib ketasan deb shuncha uyda narsalari bor. Haq qilib chiqib ketadi shuncha narsani. Boradigan joyi bo'lmasa, ochib ketadigan joyi yo'q. Narsalar ham mayli, u o'ziga qatta turishi. Ha, o'zi qatta turadi o'sha narsalar, mayli, o'zi ham turadigan joyi yo'q, deb boradigan joyi yo'q. Men Miral akam maktubi kelgan ham rahmatlini shu Zahro boqqan. Shularning bolasi, shu boqib olgan shularni. Shu qaradi. Oxiratni o'ylasak, agar shuni haqqi bor shu uyda, buni haydab yuborishga hech kimning haqqi yo'q. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham
bu vaqti qaradi, shuni mehnati singdi. Bu qayerga boradi, ko'chaga qoladimi bu? Bu ham misol uchun uy joy talash hech kim o'rni yo'q, iloji yo'q, lekin Zahro haqlidi, men haqli deb o'ylayman Zahroni. Zahro shu yerda yashash kerak, shuni haqqi bor, shu onani, otani vaqti yaxshi yomon kuniga shu yaradi. Agar oxiratda o'ylaydigan bo'lsak, hammamiz boradigan joyimiz 2 metr joy. Ularni ham joy turibdi nariyo betida. Kirib chiqursa o'zligini joyiga. Imini shu o'tirgan joyga qarashligi kerakmi? Shuni boqmaganini bilaman. Men tanimanki, otasi, onasi rahmatli, maladis, yaxshi insonlar bo'lgan. Mashini boqdi, qoqdi, katta qildi. Mashini mehnati singdi. Bu ham otam, onam deb qaradi. Men hech buni to'g'risida yomon gap gapira olmayman. Men Xudodan qo'rqaman. Ularniki noto'g'ri. Hammamizdan qolamiz. Hammamiz boradigan joyimiz 2 metr joy. Uy talashmay murosa qilsa bo'ladi. Nariyo tomonda uyligi turibdi, yo'q emas. Yo'q bo'lsa unda mayli edi. Kirib chiqsin o'zligi. O'zligini uyga kirsin. Nima qiladi aylanib buni chirilla turmasdan? Buni Zahroni hozir begina deb kvartiran bo'lib turdi deb chiqazib yuborishmoqchi. Uni Timbo'li adasi bilan oyisi 3 oyligida boqib olishgan. Bular buni katta qilishdi. O'sha adasi Mirvali rahmatli bechora og'aynim o'zi qurgan bu uyni. Bitti o'zi qurgan mana shu uylarni hammasini. Shu boqib olgandan bo'yicha o'sha uyga kelgandan boshlab buni boqib olishgan va o'sha necha yil bo'lsa turdi. Hozir ular endi aytayotganki, bu begona kvartiran deyishyapti. U bo'lishi mumkin emas, chunki boqib olishgan-ku. Ko'chadan olib kelmagan-ku, masalan, bunda olib kelsa. Shuning uchun bunda to'g'risini aytsam, mana meni otim yodgordi, mani ham oyim o'gay bo'lganlar. Mani ham katta qilib boqqan o'sha o'g'oyim. Bular tushunmayotdi, haligi jigarchilik edi, anaqani musulmonchilikka to'g'ri kelmagan ishlar qilishyapti-da, kvartiran chiqib ketsin deb. Bu hayotga to'g'ri kelmaydigan narsa-ku. Onasi otasi bilan birga turdi. Men bularni ko'rardim, uyga chiqib mehmon bo'lib o'tirardik. Bu qiz o'sha yoshligidan, o'sha kichkinaligidan katta bo'lgan, o'sha 3 oyligidan mana shu uyda turgan. Qanaqa endi 3 oydan turgan qizni endi ko'chaga chiqazib yuborish anaqasi bor, haqqi bor. Men hech bilan hali anaqa o'zbekchilikka to'g'ri kelmayapti-da. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bezda qilmadimmi? Yo'q, gapiravering. Elparvar ommaviy axborot vositasidanman, Sun Humoyun. Alo. Alo, eshityapman. Elparvar ommaviy axborot vositasidanman, ismim Humoyun. Elparvar, ha. Elparvar. Zahro ismli fuqaro bilan o'rtinglarda ozgina muammo bo'lyapti ekan, o'sha bo'yicha biz chaqirishuvdi oke. Qayerga chaqirishdan? O'sha uyga. Muzo bo'yotgan uyga. Xo'sh. Obbularning qo'lida qaror chiqmagan-u, lekin sudi qarori bor ekan. Hozir uydan chiqarishyapti meni deyaptilar. O'sha bo'yicha ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi sizlar bilan? Kim murojaat qildi? Zahro ismli fuqaro. O'sha bo'yicha bizaga intervyu bergani, ijtimoiy tarmoqqa chiqargani, chaqirishdi. Ikkinchi tarafni o'rgangani sizlarga telefon qilganman. O'rgangani keldim, ikkinchi tarafga ham o'rgangan. Sizga telefon qo'yaman. Xo'p, yaxshi. Agar yo'q, o'zimiz kelishib olamiz, hammasi yaxshi desanglar, bu intervyu qilinmaydi, ijtimoiy tarmoqqa chiqarilmaydi. Yo'q, biz mana shu qarorda qolamiz desanglar. Qanaqa qarorda? Uydan chiqarib yuborish qarori. Yo'q, bu sud qarori bor bizda buni. Sud qarori nima? Bu qizni chiqarish bo'yicha. Bo'ysunmaymanmi? Sudni qarori qanaqa? Sud qarorimi? O'shanda uni qo'lida qarori bor, o'shani o'qib ko'ring olim. Nima chiqarib yuborish bo'yicha qarormi? Bor qaror. Bormi shunaqa chiqarib yuborish bo'yicha? Apellyatsiyaga ham berdi bular, apellyatsiya ham o'z kuchida qoldi. Apellyatsiyaga ham bergan ekansizlar, o'zini kuchini qoldirdi-yu, bu yerda hech qanaqa chiqarib yuborish degan qaror yo'q-ku bularda. Xodimlari bor, chiqib ketaman deb. O'zgamisiz? Chiqib ketaman. Yo'q, chiqib ketaman. Narsalarimni bo'shataman. Qatta bo'shataman. Janjal bo'lib ketdi-da, nima yozganimni bilmayman. Nima deb yozib bergansiz? Telefonga olganman. Bilmayman. Chiqib ketaman deganmisiz? Yo'q, chiqib ketaman deganman, narsalarimni ko'chiraman deganman.
Qatiga ko'chiraman degan masalasiz. 2 ta xona, 3 ta xonaga. Hozir hamma xonada narsalaringiz bor. O'shani bitta joyga ko'chiraman degansiz. Ha, bu yerda aka hozir narsalarimni olib chiqib ketaman deymagan ekan. Hamma xonada narsalari bor, o'shani bitta xonaga ko'chiraman degan ekanlar. O'shani borib, o'sha nikdan borib, o'sha qarorni men bergan tilxatini o'qish kerak. Aka, qarang, men sizni majburlab yoki nimadir qilayotganim yo'q. O'sha bo'yicha ma'lumot olgan telefon qo'yibman, ko'rishamiz, siz gaplashib olamiz, siz gaplashib olamiz aka. Yo'q, xohishim yo'q desiz, o'zingizni xohishingiz aka. Qarorni bajaramiz. Nik bekorga kelgani yo'q-ku. Ha, bo'ldi, aka, siz 7-chi sinfda bo'shatib beraman degan qarori bor qo'lida, tilxati bor. Uni kecha o'qib eshittirgan 4-chida. Qani qaror bormi, olib chiqinchi menga? Mehmonimiz. Qaror sizda bormi, kimda bor qaror? Qaror mehmonimizda bo'ladi. Hali sud qaror bermagani yo'q, aka. Sud qarorini chiqarib berdimi? Ha, u zahoriy qo'lida bor. Bila olmagan ekanlar hali. Ne olmaydi, olsinlar, o'zlarining unda anaqaga solmasinlar. O'zini ketasi turib qarorni eshittirgan, advokati ham bor edi. Bo'ldi, uyga kiritish bo'yicha qarorimiz bor, uyga kiritish. Ya'ni bizga praktikadagi doimiy yashaydigan Ha, sizlar bu yerda doimiy yashab kelgansizlar? Biz yashab kelganimizda, har doim yashaymiz, bundan bir oy ham yashaymiz. Hozir yo'qsizlar. Xo'p, endi bor yashaymiz. Ha, doimiy oldindan yashab kelgansizlar, aka bu yerda. Ha, yashaganmiz. Ha, mahalla kuydan surishtiradigan bo'lsa, sizlar yashab kelganingizlar chiqib keladimi? Ular tasdiqlaydimi shu narsani? Bizga nabarali bo'lganmiz, beshik to'yi qilingan. O'zingiz bu vaqtda. Men aytayotganim aka, hop. Bu qiz hozir ko'chaga chiqib ketish kerakmi? Uni o'zini otasi bor, o'zini praktikasi o'sha yerda. Ko'rayapti, praktikasi qatti ekan. Qatti, qanaqa praktikasi? Qizi o'zi bor, o'zini doimiy yashaydi. Qatti kim? Ya siz bilarkansiz u o'shanga so'rayapman. Siz bilan gaplashib olmayman. Ya chetdagi kim odamning uyiga traktikadaman dedi. Ya xo'p. Bu praktikada bormi yo'qmi u haqida gap ketayotgan yo'q. Bu yerdan chiqarib yubormoqchimisizlar? Kimmi? Shu qizni. Chiqarib yuboramiz-da. O'zingizlar yashaysizlar. Nechta xona bor bu yerda? Aka, hali gapimiz tugagani yo'q edi, telefonni qo'yib qo'ydingiz. Men bilan gaplashib qolaningmi? Men ham siz bilan gaplashaman deb bunaqa o'lib turganim yo'q, aka, men gaplarim bor edi. Meni bezovta qilmang, men siz bilan qolaningmi gaplashishga. Yo'q, qarang, aka, 7 xona uy. Ha, sizning huquqingiz, prosta gapim bor edi. 7 xona uy yetmaydimi hozir sizlarga, aka?